Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Ibrohim kanalining kuzatib boruvchi obunachilari, hafta kuniga seshanba, 2025 yil 18 mart. Ro'za Ramazonda nech pul bo'ldi degan videolarimiz boshladi. Aka, nech pul oldi? 11dan qaytdi. 11 dan qaytib. Siznikichi? 25. Bolasi bilan. Siznikichi nech pul oldi, aka? 15 million. 15 million. Ha, mana o'zi shekilli. Va aka, nech pul oldi xudachi? 8,5. Jonivor. Mana akalar, sekin. Ena bola nech pul, ena bola? Aka, xunasi nech pul oldi, xunasi? 16 million. Zo'r ekan ekan. 16 million. Zo'r ekan mana shu. 17,5 bunisi. Buchi? Mana nech pul oldi? 8. 8 million mana akalar, 8 million. Xunachi. Ha, ketdi anavi. 16 millionlik aylanib yuribdi mana. Xo'p, qo'chqorlar nech pul oldi ekan? Tog'a, qo'chqorlar nech pul oldi, tog'a? 38 dan bo'pti mana akalar, 38 dan, 3 million 800 dan. Buqachalar nech pul oldi, boy? 13 million 200, 13 million 400, 16 million 600. 16 million 600, 13 million 400. 400, 13 million 200. Jonivor zo'r. Voy, nech pul oldi sigir? Aytmadim. O'yinlari bilan, o'yinlari bilan. Jonivor. Jonivor, o'yinlari bilan. Mana mollarimiz ketyapti, akalar. Aka, buqa nech pul oldi, aka? 31 million 302 ol. 31 million 300. Ayting. O jonivor. Gurs gurs o'lyapti, gurs gurs. Jonivor. Mana. Aka, nech puldan bo'ldi? Aka, nech puldan bo'ldi? Bola 34 bo'ldi, bola hech bir bilmayman. 34 oqi bo'pti. 2 4 million 100 bo'pti. Oqi 34. Jonivor. Yine bola chiqyapti. Ey, nech pul bu? Nech pul oldi, akalar? 35 siznikichi? E, bitta ekan. Yine bola ekan. Bu nech pul oldi? Jup 27 yani. Bukamiz nech pul? 23. Jonivor. Nech pul oldi ekan bu? Va aka, nech pul oldi? 7 buqacha. 7 million buqacha. Mashalloh. Nech pul oldi, aka? Enasi bor. Nech pul? 24,5 bor. Enasi bilan. Bu xunachi. Akalar, nech pul oldi buqalar? 19 siznikichi? 16,5. Qo'yimiz nech pul oldi? 18. 18 qo'chqorcha. 18 qo'chqorcha. Jonivor yurish qarang. Xo'p, buqalar nech puldan oldi ekan? Voy, nech puldan bo'pti? 15 dan bo'pti hozirgi buqalar. Ibrohimiz. Xo'p, mana yana kelyapti buqamiz. Bo'ldi aka, mana chiqyapmiz. Akalar, nech pul oldi, aka? 21 ga sotilmagani. Bilmaysizmi? Bilmayman deyapti akamiz. Aka, nech pul oldi ovozchi? 13 million. 13 million. Aka, qo'chqorlar nech pul oldi? Kami bor. 5 milliondan kami bor sotilmaganlari. 5 milliondan kami bor sotilmaganlari. Mana. 13 dedi, 13. Nech pul oldi, boy? Sotilmabdi bu. Aka, nech pul oldi? 11,7 xunachi. Tochi. Jonivor. Buqa kelyapti kattasi. Nech pul oldi, aka? Ibrohimiz, Ibrohimiz. Aha. Jonivor ketishdi, qaranglar. Aka bilmaydigan narxlik. Xo'p, mana qo'zi qo'chqorlar kelyaptimi? Ena bolalar nech pul oldi? Sotmadi. Nech pulda? Ha? Nech puldan sotmadinglar? 47,5ga bermadim u. 45,5. Ana akaga bering, sotilib ketadi hozir. Bering akaga pulni. Mana, sotib yuborasiz hozir. Aka 8,5 ekan sotdim. Mana, nech pul oldi, aka? 20 million. Bolasi? Jonivor. Xunajillar nechi pul xunajillar? 20 million. Voy, nechi pul oldi? Voy, jonivor qandan kelyapti bular? Yomon changib ketdi. Boy, nechi pul oldi boy? Bilmaydi ekan jonivor. Qaranglar, odam ham kelyapti, mol ham kelyapti. Voy, nechi pul oldi bo'g'ozlar? Voy aka. Bilmaydi ekan, bo'g'oz edi bular. Jonli efirda 21 de. Ha, 21 emas, ey. Aka, nechi pul oldi bular? Akalar, nechi pul oldi? 11. 11 yarim. Nechi pulda? Sotilmaganlari. Jonivorlar. Bu. Voy voy. Aka, nechi pul oldi aka? 8 million 800. 18 million 800 mana. Aka, nechi pulga oldingiz? 17 millionga. 17 millionga. Aka, nechi pulga oldingiz? Ha? 17. Buka ekan ha? 17 buka ekan bu. Bu nechi pul oldi bukamiz? 19 shu zo'ridan. Oh. Aka, nechi pul oldi boy aka? Oy. 19 ga sotmabdi. O Greenford. Nechi pul oldi ekan? Jonivor bilmadi, ketib qoldi. Mana 62 mingdan barakalla taroziga. Mana 600 kilo tepasida chiqqan molimiz. 62 mingdan taroziga barakalla. Nechi pul oldi aka? 216. 8 milliondan qo'chqorlar. Eskilar nechi pul olib ketdi? Nechi puldan bermaz ena bolani aka? 3,5. Mashalloh. Bitta ena, bitta bolanimi? Nechi pul oldi ena bola, ey aka? 21,5. Bolasi xunajin. Bolasi xunajinmi? Bolasi xunajin 21,5. 16 million. Eskilar mana akalar, eskilar. Sotilmaganlari. Ay jonim, voy, mol o'ldirib qo'yasiz, voy aka. O'ldirib qo'yasiz. Jonivor. Nima bo'layotganini ham bilmayman. Ena bola nechi pul? Nechi pulga? 17 ga, bukani o'zi ekan. Nechi pul suzadigani? Yomon ko'p chiqyapti akalar, yomon katta bozorda bu. Aka, nechi pul oldi? Nechi pulga? Jonivor. Narxini so'rab ulgurmayapmiz. Aka, nechi pul oldi? 8,5 ga sotilmagan varianti. Akalar, bular nechi puldan bo'ldi, boy aka? Shopir bo'ldi, bo'ldi, barakasini bersin. Boy aka, nechi pul? 8. O'yinlari bilan bo'lyapti. Buka nechi pul? Buka nechi pul? Ha? Bilmaydi ekan, u ham shopir ekan. Hop, hop. Mana aka, nechi pul, ey? Nechi pul oldi? 9,5. Nechi pul oldi? Nechi pulga? Boy aka, nechi puldan bo'ldi? Ha? Tushunmay qoldim, ey. Yomon changiyapti. Voy, qo'chqorlar nechi pulda? Voy aka, sigir nechi pul? Voy, sigir nechi pul, ey? Shopir ekan, shopir ekan. Aka, nechi pul oldi? 22,5 ha? 27 mi? Yarim. 27,5 bolasi bilan. Ibrohimov. Voy, bu nechi pul? 18 bo'g'oz. 18 million bo'g'oz. Nechi pul oldi aka? 4 million. 4 million. Voy, sotilganmi bular, sotilmaganmi? Sotilmagan. Nechi puldan qaytdi? 5,5 dan namanganlik akalarimiz. Mashalloh. Mana mashinalar kelyapti. O bayi to'laylik, tinchroq ekan. Voy, buka nechi pul, ey? Nechi pul? 15 million, 15 million. Bo'ylari 1.10. Voy aka, sigir nechi pul oldi? 25 million mana. Uchi shved. Usadi. Usta, kaltaroq ushlab oling. Aka, buka nechi pul, aka? Aka, nechi pul oldi? Sotilmadi. Ho, buqa nechi pul oldi? Aka, nechi pul oldi? Ey? Xunaji nechi pul, xunaji? Jonivor. Yugurib ketyapti hamma akalar. Jonivor sotilmagani ko'p ekan. Hop, qaranglar, odamlar tortib ketyapti. Jonivor mol so'raylikchi akasi. Yangi olibdi. Nechi pul oldi? 13 mi? 14. 13 yo 12. Yo'q, 14 600. Voy, bu nechi pul oldi? Qora aka. Buchi, bu nechi pul olibdi mana? Shopillar ko'p akalar, bunaqa shopillar ko'p. Voy, aka, nechi pul oldi? Mana qachki. Ha? 31. 31, ha. 31 qo'ziqlarimiz. Ha, xunajinlar nechi puldan baraka oldi? 17. Jupimi? Jupi 17 mana akalar. Mashinalarga chiqyapti. Jupi 17. Barakasini bersin. O, jonivor. Olinib shekilli mana shular. Voy, boy aka, nechi puldan oldingiz? Shopir. So'mkani shu olish shopir manda oling. Ha. Voy, nechi puldan bo'ldi rostda? Mashalloh. Voy. Jonivor. Nechi pul oldi aka bular? Sotilmaganlar ekan. Sotilmaganlar. 18 millionga olingan sigirimiz. 18 million. Aka, nechi pulga oldingiz? 12 million 200. Buchi, bularchi? Nechi pul oldi? 13 million. Nechi pul aka? 16 6 ga sotilmabdi. Hop. Aka, nechi pul oldi? Nechi pulga? Nechi pul oldi aka? Amakim bilan aka. Amakisi qani? Amaki bilan deydi. 10 million bu. 10 million. 10 million. Zo'r. Aka, nechi pul oldi? 18. Qo'chqor nechi pul qo'chqor? 9 million bo'ldi. 9 million jupa 4,5 dan. Mana. Voy, jonivor, to'polon qilma. Nechi puldan bo'ldi? Voy, Greenfordlar nechi pul oldi? Nechi pulga? 30 ga sotilmabdi. Voy, voy, naqd qo'laydi. Nechi pul oldi? 22 million. 22 million bo'libdi. Oho, 10 yillari bilan. Oho, voy, voy. 10 yillari bilan, 10 yillari bilan. Aka, sigir nechi pul oldi? 35 bolasi bilan. Nechi pul? Aka, qo'chqorlarmi? Ha. Nechi puldan? Aka, yaqin qilib aytyapsiz, 5,5 cha kamini beramiz. 5,5 cha kam. Egoyim qo'chqor ama. Nomerni aytib qo'y, nomerni aytib qo'y. Nomeri 33lik. 33lik. 011 011 33 33 82. 82. Qo'chqor ishqibozlariga aloqaga chiqa olasizlar. Mana akamiz. Beramiz, 5 million bo'lsa beramiz. 5 millionga bo'lsa beradi. Yana bor bulardan? Bor. Ibrohimiz. Hol. Aka, voy, nechi pul? Ibrohimiz. Nechi pul oldi aka? Voy, echkilarni olib qo'ying. Hop. Echkilar nechi pul oldi? Nechi pulga? Mana shu 300, mana 220 ga. 220 bolasi bilan-da. Mashalloh, bozoringiz bersin. Hop. Nechi pul oldi sigir? 12. 12. Jonivor qo'ylardi. Nechi pul oldi qo'chqor? Sotmabdi. Ana bolang yonida ketyapti. Nechi pul oldi? O jonivor 10 yillari bilan, 10 yillari bilan. Aka, nechi pul oldi? Nechi pulga? 23 ga. Qo'ylar nechi pul oldi endi bolalar? Jonivor, aytma. Bolalar nechi puldan sotilmadi? 25 dan. Jonivor, qo'ylar. Akalar nechi pul oldi? 19. Siznikchi? 21. Bozorlarimiz shu manchi ketyapti. Qo'chqor nechi pul oldi aka qo'chqor? 28,5. 28. Nechi pulga? Voy aka, nechi pulga? Voy aka, nechi pul oldi? Sotilmaganlar. Aka, nechi pul oldi voy aka? Oh.